Hammaga assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Sizlar bilan Kamil Namaki. Bugungi video, bugun o'ynaydigan o'yinimiz BeamNG Drive o'yinidan bo'ladi. Bugun nima qilamiz desanglar, albatta bugun mana shu yerda turgan mashinalarni imkon qadar hammasini, ну, va'da bera olmayman, keyingi soni chiqishi mumkin, layklarga qarab turib, mana shu yerda va boshqa yo'llarda test qilib ko'ramiz. Albatta video boshlanishidan oldin layk bosinglar, kommentariyada yozib ketinglar fikrlaringni, lekin kanalga obuna bo'linglar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar juda ko'p. Shunga qarab bizga motivatsiya uyg'onadi. Yana nimadirlar, to'g'rimi? Bugun biz bilan Девочка Miranda. Oh yes. Девочка Miranda. Ekran ortida Abbos? mana o'z YouTube Family a'zolari Begist akam, Doniyor va Abbos Bek. Salom, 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 salom. Doni, Doni. Yaxshi. Begist aka, siz so'rashmaysizmi, shoxingiz bormi? Hammadan menga salom, shoxim bor. Bugun Shoxim biz bor, endi shoxim bor mening shoxim. Ay, shoxim. Hammadan menga salom, shoxlarim bor mani. Ana, yaxshi. Bugun bizda ko'rib turganlaringdek o'sha моделька lar Hammadan Damas'imiz menga bor. salom, shoxim bor. Девочка Yaxshi, Miranda. Begist Oh aka, yes. Bo'ldi, Begist aka, bo'ldi, BYD Begist aka. bor. Eshitdik, Kobalt eshitdik, orqasi eshitdik. ochilmasa kerak. Siz Captiva, bildingizmi? Captivani orqasi ham ochilmasa kerak. Amaki, hammasini Tabii. ochib yubormang lekin. Endi bir mayli, Captiva, Lacetti mana bu 1.8 bo'lishi kerak. Mana Onix chiroyli bo'lib turibdi. Maluba, так, Spark, Tracker va endi Nima, afsona, amaki, legenda to'xtang. Nexia 1, labay. Siz Fayzullo bilan ko'proq gaplashib o'tirdingizmi deyman, a? Да, да, да. Man qayerdan keyin bilyapti? Уже to'g'ri o'qolmayapsiz-da, g'alati g'alati gapiryapsiz. Rasker, Rasker deb. Trasker Ha, oldin. Ha, Trasker. Endi man shu manga o'xshab qolmasligi uchun mana bunaqa Ya, bu sakramanglar. bahona Shuning uchun, ha, bo'lolmaydi, yo'q, bu manga bahona o'xshab bo'lolmaydi. Manga o'xshab qolmasligi uchun, shuning uchun til o'rganinglar, to'g'ri o'rganishni o'rganinglar. To'g'ri talaffuz qilishni o'rganinglar. Tilni to'g'ri ishlatishni bilish kerakda, Ha, do'stim, shu to'g'ri joy, shu joyda. joyda qanaqadir o'quv markazini reklamasi bo'lishi mumkin edi. Bo'lishi Balkim- mumkin. Raskill test. Yaxshi. Ay, bilay bo'pti, mana mashinalar Bo'pti, ko'rdinglar. orqangizni yoping. Ha, orqasini Qaysi mashinani orqasini? yopaman. Begist aka, ruxsatingiz bilan. Albatta, endi nima deb o'ylaysiz? Qaysi mashinadan boshlasak qiziqroq, Begist aka? Endi gal Lekin- endi Steve Stephenidami, Stofenimi, Stephenimi kim ani qizi rang oti? Tiffany. Голубой oti? Tiffany. Stephendan T boshlaysiz. T T. Ha, Begist aka, T. Damasmi? Ha, Hop, Tiffany o'rtoqlar, ekan. mana botda endi ko'p har xil test yo'laklari, albatta bosadigan laykilarga qarab keyingilarda ham sinab Agar ko'rishga imkon qadar sizlarga harakat yoqsa- qilamiz. Sizlarga Lekin yoqsa undan ham yoqmasa, qiyinidan o'tadi. Xo'p, endi Damasdan boshlaymiz unaqada. Ketdik. Давай, Endi man botda o'zim yo'llar ko'p, yasagan endi yo'lni. Damas qayerdan yursa ma'qulroq, nima deb o'ylaysizlar? Amaki, o'ylab Boshimdan ko'ring. yursin, boshimdan. Eng qiyinidan, eng qiyinidan. Eng To'xtang, qiyinidan. amaki, sizga Ha. логичный savol. Damas qanaqa joylarda yuradi o'zi? Endi tekis yo'lda-da, Begist aka. Endi to'g'ri, Damas bu tekis yo'lda yuradimi? O'nqir cho'nqir joylarda ham yuriydi endi. Voy, yashang. Ketdi o'nqir cho'nqir. Mana shu yerdanmi? Mana toshdan, toshdan Mana boshlaydi. shu Damas yuradigan joy bo'ladi. Voy, biling, azoblaymizmi сразу mana? O'rtoqlar, O'rtoqlar, mana shu yerdan kommentariyaga o'tgan yozinglar, ekan. bilsanglar kerak, Damas bechara. Mehnat Shunaqa sevар mashina. Ha. Ha, boshidan to'xtadimi deyman. Ey, voy, voy, voy. Siz W ni bosing, задний berasiz. Bo'pti. Ketdi. To'g'ri yuramiz, Ha. qani ketdik, o'rtoqlar, qani Damas nimalarga qodir bu o'nqir cho'nqir Juda ham, yo'llarda. juda ham realistik Damas to'g'ri kelib to'g'ri mashina biz aytgancha. Tasavvur qiling, u Ha. qiradirlarga Damasda ketyapsiz. Men bilmadim, Xuddi botdan shunaqa bunaqa mashinalar joydan beradi, endi. Bu Bezkan mahallasini yo'lida. bu, Amaki, yetib tasavvur keldingiz, qiling. to'g'ri yo'lda yurib Hozir qoling, deysizmi? bo'ldi. Ha, rani bosing, to'g'ri ketar ekanmiz. Hazillashdim. Yo'q, Rani lekin bosing. нормально yurdi Bezka, lekin нормально yurdi. Да, да, rani bosing. Orqaga qo'zg'aldi-yu. Yo, pastloqda-yu. Ha, bo'ldi, 30 dan oshamayapti Bo'ldi, u mashina. tug'ilib Apparat tug'ilib qoldi emas. Ha, mayli, endi nima ham deymiz, Begistdagi mana Mana shu to'g'ri yo'l nima? Bu to'g'ri yo'l o'zi, oddiy asfaltmi? Bo'pti, ketdik, ha, Shunaqa to'g'ri. shekilli. Oddiy Давай, asfaltdan yurib bosdik. ko'raylik. U oddiy asfalt. Acha, oddiy asfalt ham chiqolmasa kerak. Chiqdi Nima lekin. dezam? Vohma qilma, vohma qilma. Mana to'g'ri Mana bu yana yoqqa bor. chiqolmaydi lekin Begistdagi. Day, Mana bu yerda Shovdiniki, day, bosing. Давай, balandlik chiqadi. o'lchovlari bor. Yo'q, yo'q, anaqa bilan kelyapti. Chiqadi, Abbos bemalol chiqadi. Gaz tashladim. Men Anaqa tashlaysiz. Bo oxirigacha borganim yaxshimidi? O'tib Конечно. ketadi, Uchishga yuztalik o'tib Yo'q. ketadi lekin. Biz uchishini pastga Mana, kelib bo'pti, tushishini hop, ko'rmoqchi ketdik. edik, mayli endi. Bo'pti, O'shanisi bo'pti, mayli, mayli, mayli. Ey, Ketdi do'stlar, unaqa. aytinglar, bir nima deylar o'zinglar, bilan, ey, вообще. Do'stlar, Albatta, keyin layk albatta, bossangiz albatta. chiqmasin. Layk bosmagan ertalab ya anaqa Nima, nima? turma, ha. Layk bosinglar xullas. Like bosmagan balodir. Voy voy, ko'raylik. Voy voy voy. Do'stlar, mana shunaqa tepalardan zamas tushsa, Voy, voy, ko'ramiz. qana, qana. O'tirib Yo, salto qoldi. otdi lekin, ровно salto otdi lekin bor. O'tirib qoldi. Yo'qib ketarkan-da, masa. O'tirib qoldi. Ko'rib turganinglarda. Подвеска, pnevmo подвеска, да, tushunyapsizmi? Bechora Damas. Endi keyingi navbatda nima deb o'ylaysiz? BYDmi yo o'zimizni mashina? BYD. Endi buni Seulmi buni nima bu? rangi nima? Qanaqa deb bir rang Chempion bergan? ku, so'ng Bu so'ng- normalniy rang-ku, Chempion. Begis aka. Normal rangi bu estiga, yam yaxshi qo'ng'iz rang. Buvay Yo'q, unaqa, anaqa qo'ng'iz emas-ku. rangi ekan. Bo'q rangi, bu eski siz uchun bo'q rangi bu, to'g'rimi? Yaxshi, buni qayerdan yurg'izamiz? Mana bunga BYD. qiziqyapman, mana bu muz yo'lmi, mana Muz bu? bo'lsa kerak, muz bu o'yladim men ham bor. Qani lekin. yuringchi. Do'stlar, grafikani ko'ryapsizlar. Da, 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 muz bu, muz muz ekan, bu. muz ekan, Yurg'izingchi muz как раз Ha, Toshkentda. muz ekan, Yaqinda havo yomon edi, bir yurg'izing ko'raylik. W W W voy bo'la. Bosib Lekin qarang, aylanib ketmayapti, lekin aylanib ketmayapti lekin. Yaxshi, yaxshi lekin normal. Lekin скорость ham Nimadir oshmayapti. anaqasi bo'ladi-yu, Balon, ha? balon yengi ekanda, tishi. Mana yaxshi. anaqasi yo'q-da, qara Abbos, anaqasi. Ha, Stop, bu stop, stop yo'q, botda stop endi yo'q, stop bilmadim, yo'q. tezroq kelish kerakmikan? Qani tezroq harakat qilib ko'ringchi. Mana, ha, tezroq yuryapti mana bu yerda o'sha stabilizatsiya. Ha. Задний 80 yuryaptimi, ha? Давай. Ya buni Давай. motorini ovozini qarang, boshqa mashinani dvigateli bo'lishi kerak. Sal gaz Bu tashlayman, o'zi o'tirib motorni ketishi ovozi bo'lmasa mumkin. kerak ekan. Da, da, Bu da. elektrokarmi, Abbos? Gibrid, gibrid bu, gibrid. Дальше gaz. Ha, bu Дальше gibridmi? gaz. Дальше gaz. Ay, olib ketdi. Easy. Oy, buni ham mashinani ham olib Chekib ketadi, ketishadi. qarang. 3 ochko, Qana, 3 ochko. Vo, Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Lekin Да. muzni yordan yurib berdi lekin. Gap so'z yo'q. Ya, endi to'g'ri, orqadan yurib kelindi-yu. Endi O, qaysi? legenda. Kobilitmi? Yo'q, legendadan oxiri olib qo'yamiz, keyingi olib qo'yamiz. Ha, buni keyingi kulminatsiyaga olib qo'yamiz. qo'ying, kulminatsiyaga. Da, legendadan olib qo'yish kerak. Captiva'mi? Captiva bu yerdan yurib bersa Captiva. kerak bemalol, ha? Chapda, chapda o'zi qanaqa Qani yo'llar? da. Balchiqli, qumli yo'llar bor ekan, o'shalarga olib boraylik. Bu yerda. Ha, Endi ha, ha. mashina Hop. bor hali, mashina Equinox, bor. Ha, bormi? Onix, так, botda Spark. Mana Trackerda yurib ko'ramiz. Qumlidanmi Ha, kim? yokida? Ha, Tracker, uzr, uzr, Begis aka, uzr. Tilim chuchuvdi, uzr. Tilingiz tushunmasa, Yaxshi, yaxshi. Qatta Begis La, aka, lekin ham bor chapma. bilmadim. Qattim gapirib qo'yaman shu Qarang, tezga Begis o'ngda anaqa Begis aka, qarang. O'ngda balchiq Balchiq yo'l. ketdi. Давай, давай, yuring. Ketdi. Qani? Yaxshi, Voy, lekin nima gaz qilib tashlayman. Normal, normal. Bu gelik, gelik emasmi? Bu gelik anaqasi qo'yilmagan. Ya bu originali bo'lishi kerak adashmasam. Uy, biling, o'rtadan anaqa bor ekan u. Ne o'rtadan anaqa qilib qo'ygan? Shu ketib qoldi, Abbos bilan nima bu? Nima mashina bu? Qarang, tirik ham qoldi почти что. Da. Tirik qoldi. Yo, yuryapti. Da. Da, endi Berilib to'g'ri. ketishibdi, Lekin слишком. yuruvdi lekin nima deb o'ylaysizlar? Oo, Voy, Nexia. Endi bilmadim endi nima deyishadi buni. Nima nimaga sinash sinash deb bo'ladi buni? Suv suvli bormidi? Tuprog'ami? Suvli, boshqa joyda bor. Yo'q. Voy, Damas kelib qoldim. Mana mana bu Cobalt to'g'risidagi yo'l qanaqa yo'l ekan? Да. Oddiy yo'l. Captiva'da mana shu yerda yurib ko'rsammi? Yuring, yuring, yuring. Yuring. Bu Ha, nima Captiva bunaqa? shunaqa. Qani? Pnevma. O'zi shunaqa joyga mo'ljallangan lekin. Mo'ljallangan, shunaqa joyga. Diski mo'ljallangan. Ishonasizmi? Вообще. Captiva Turkiyada, Turkiyada rosa ko'p mana shu Captiva. Bir ikkilari lekin. To'xtadi-yu bu. Mana bular. Shunaqa joyga mo'ljallanuvdi lekin. Shunaqa joyga mo'ljallangan deb Ana yon tomonni Damas ko'rsangiz, yurdi-yu, nima nimadir нормально. tegib qo'yaptimi? Ya mana ketdi-yu. Ha. Tegi ketdi. Ovozi chiqdi уже mana ballonni ovozi qarsillab. A, Diski ham Balon вообще ishlab не то da, diski ham вообще не то. Ha, oldi aylanyapti faqat. Ha, tegi tegib qolgan, mana tegi tegib qolgan. Tegib tegib qo'ygan-da. Qani orqaga olaylikchi. Ha, orqaga yurdi. A, bunga lekin BYD ni motori qo'yilgan Captiva'ga. Ha, ovoz yo'q. Ha. Так. Voy voy voy. Yo, voy. hammasida stab bormi? Tushunmayapman, a? Hamma bola aylanmayapti. BMK uchunmi? Ha? Yo, Qarang. to'rga to'r yoqilmaganda. To'rga to'r mashina emas o'zi bu Bu Captiva to'rga to'rmi? полноценный ishlangan mashinami yo oxirigacha Yo'q, ishlanmaganmi? yo'q, yo'q, yo'q. Oo, Ha, endi o'shancha to'g'risi man endi. Captiva'ni o'zim yaxshi ko'raman o'rtoqlar. Shuncha harakat qilyapman olib chiqishga, lekin bilmadim, Voy. chiqa olmaydi shekilli. Captiva Orqaroq kelsammikan, orqaroq kelsammikan? Ha, keling, keling. Yarmiga borgansiz mashina sochilib ketadi, taxta yo'l. Keyin o'rtoqlar oxirida Tosh yo'l. kulminatsiya, endi bilmadim, hammasini start beraveramiz, sun'iy idrok orqali. Ay, Sun'iy idrok? Yo'q Uzoq mashina. Yo'q, yo'q. Qoshini amak nechasida Captiva yaxshi ko'raman deb, ham Captiva полный Ha, Captiva yaxshi ko'raman debdi. Ha, Sotilgan o'yin, sotilgan. Sotilgan. Bizda tan olmaymiz bu. Ha, baribir chiqa olmadi-yu. Nima mashina chiqa olar ekan bu yerdan, Begis aka, nima deb o'ylaysiz? Shu yerda qoldiraymi buni Bu endi, chetroq olib Bu qo'yaymi? yerda Yo'q, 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 chet Bu yerda просто chiqa boshqasidan oladigan o'tkazing, boshqasidan mashina chiqazing. Ha, boshqasidan nima yo'ldan, Maysalidanmi? O'tlik. Qumlimi, Maysa. tuproqlimi yo'ldan, maysali. Maysa? yo'l. Maysali O'tli yo'l yo'l, oddiy yo'lda bu. Bu Maysalar, u sirpon bir oddiy yo'l o'tdi-yu. emas ekan. Yuringchi. Sirpon o'tdi, sirpon o'tdi. Ketdi O'tdi? unaqa qani? Da. Tuproqda, tuproq. O't. Bo'pti, xo'p, Tuproq ikkalasi bilan ham. o't beske. Chim, futbolni pol. Hamma oson endi Captiva bilmadim. Shunaqa yo'lga mo'ljallangan, to'g'rimi bestagi? Man nimaga Bu yurolmadi endi qanaqa? bilmadim endi. Uy, uy, Voy, uy, voy, nima voy, bo'ldi, voy, nima voy, bo'ldi? Voy, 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 voy. E, ko'ti tushib qolibdi. Qani qanaqa tushar ekan bu? Ani o'yinchoq mashinalar bo'ladi-yu, bilasizmi? Plastmassalimi? Qanaqa? Voy. Ko'zi Qara. qonga to'lgan, seni ko'zi qonga to'lgan do'sting. Ya yuryapti lekin Vegasdagi yaxshi yuryapti. Ha, yuradi. Lekin- Ko'rinishini qarang, вообще xafa-yu. Bo'pti, xo'p, yuryapti. Konserv Manda shu ham, shunaqasi ham yo'q Anaqaga deyman. o'xshaydi. Konserv bankani orqasini ochib qo'yganga o'xshaydi. Yaxshi, Vegasdagi. Uy, ikki Seni O'sha oyi- Vo, mana shu yura, ha, nima Ha, mashina? shu bu endi- yuradi. Bu E, bu ham yurishi endi lekin. bilmadim lekin to'g'risi. Captivadan keyin уже ko'nglim qolib ketdi katta mashinada. Mana shu yurib ko'ray mana shu yerda. Lekin bu Abbos o'zi botir. katta bo'lgandan ko'ra kichkina bo'lib foydali bo'lgan yaxshi ekan. Mashina. Uy, O, o, o. Yo, O, yo'q. ana. Yo'q, Abbos. Qara, qora mashina katta-da o'shaning uchun Abbos. Captiva'dan ancha kuchli-da bu lekin. Voy, bu Hayotga. nima RS yana bu, RS yana bu. Ay, bekor tormoz Uzoqqa bosdim. bormaydimi deyman. Yo, yo. Yo'q, yo'q, boradi, boradi. Oxirigacha ketdik. Ya, bu gaz qilsam otib yuboryapti-da. Men gaz bosmay. Anaqani yoqib qo'ygan yaxshimi deyman, eski bosib, ha? Sizlar bera Yo'q, olmadim. yo'q, yo'q, stop. Bu o'tda stop nima qilib beradi? Ay. Qani, qani, qani. Давай, Chiqib давай. bersa ham lekin agar Yo'q, chiqolmaydi beske. Balon, Lekin- balon yorildi уже. Bitta balon yorildi. Bo'ldi, shu yerda qoldiravering bechorani. Balon Botdan yorildi. yuradigan mashina yo'q manimcha, botdan уже. Yo'q. Xato. E, yuradi, gelik to'rt to'rtlar, tam Ford. Endi o'zbek mashinani ichida yo'q manimcha. E, Trailblazer agar Trailblazer moda bo'lganda shu sakkiz. yurishi mumkin. Ham yaxshi mashina 108. Trailblazer ekan. Qayerdan yurg'izamiz bularni? Mana bu yo'l. sal chaproqdan, ha, mana shundan ketdik. Nima ekan Nima mana shu? yo'l bu o'zi? Qum, Nima yo'l? ha, Ha, qum. qum. Qum, qum, арабский, арабский. Arabskaya. Ana, Lacetti. Lacetti'da nima Ketdi. kutishini ham bilmaymiz, endi bilmadim endi. Da 108. Men o'zim shaxsan bosib ko'rganman bu mashinani, lekin men Qanaqa o'zi shunaqa? hayot mashina haydab ko'rmaganman, lekin juda chiranadi, aylanib yotdi-da. Ha, tepaga chiqa olmadi yo'q, manimcha qolib ketdi bo'ldi. Ha, chiqadi. Chiqadi, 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 chiqadi. Нормально boryapti. Скорость bilan Chiqadi, kelyapti Abbos. chiqadi, chiqadi, Abbos, chiqadi. Abbos, Abbos. Qancha sanda bo'ldi? Abbos, mashinalarga Pana boshidan ma'lum mashina chiqish chiqmasligi. lekin hech narsa qilmadi-yu. Yoshligidan ma'lum deydi. Yoshligidan ma'lum. Hech narsa qilmadi, hech Hech narsa narsa qilmadi qilmadi. hamda. Ekonomik sochini qarang orqadan. Ketdi. 40 gradusga chiqibdi, qarang. Так, Onix. Onixmikin, Malubami? Supu yo'llar yo'qmi? Bor, bor, bor. Albatta bor, keyingi qismida ko'ramiz albatta. Keyingi Nexia qismida 1. ular. Nexia 1. Nexia 1. Nimada yursam ekan? Voy, qaysi mashina qoldi O'zi bizada? uchtagina mashinangiz qolgan. Da, to'rttagina. Onix. To'rt- To'rtta to'rtta ekan. ha. Da, ketdik. Onixda qayerda yurib ko'rsam ekan? Mana bu nima ekan? Qumda? Loy, loydan, ha, loydan. Qumda Loydan. yuraymi Undan keyingisinimi? Wo. Mana shu qumda yuringchi. Grunt, grunt. Imonda bu. Жесткий grunt u. Ya, Narigi qumdan yuringchi, chekadagi. Yo, ha, bundanmi? Жесткий Voy, grunt. qolib ketdi-yu. Yetib O'ldi keldik. shu on o'ldi. Mana shu mashinaga adashmasam Bu жесткий- 50 foizli жесткий qumda bu. chegirma nimadirlar bo'lyapti hayotda. Ketdik Ha, yaqinda deysiz-da. chiqdi-da bir trekker ikkalasiga. Ya, Og'rimaysan, shu haqida Abbos? ham reklama Ketdik. bo'lishi mumkin edi shu videoda. Ha, bu qanaqa tuproqda shunchaki, ha, adashmasam. Да, жесткий, жесткий tuproq bu. Bu tuproq. Mana suv aralashgan qumda endi, короче. Ha, ha. Qotib qoladi shuna. Yaxshi, bunda boshida ma'lum edi o'tishi endi. Да, да. Unaqa сложный narsa ham yo'q. Oy. Voy, to'kilib qoldi. Ha, endi yurmasligi aniq. Ha, aylanmayapti ham baloni. Bu aylangandek bo'ldi. Так, Maluba, bizada Spark, Nexia 1 va Spark men unaqa Cobaltimiz qoldi. Malibudan katta. Bilmadim endi. Bizga Mehr arabasiga berib kerak. yasalganda, yasagan odam Spark juda ham yaxshi ko'rsa kerak, demak. Qayerda yurg'izamiz? Ichiga kirsangiz gol, Malibuni gol, ichiga lekin kirsangiz gol. Ichiga Ha. kirsangiz gol. Да, да, да. Malibu lekin- Aniq u. Manimcha o'zbekcha emas Malibu amak. O'zi oldindan bor. Lacetti Ha, Malibu ha, Nexia да, Nexia 1 да, bor edi да. o'zi. Да, да, да. O'rtoqlar, Bu yangi albatta bu Malibu. modlar kerak bo'lsa, aytib ketish esimdan, yodimdan ko'tarildi boshida. Описание da bo'ladi. Diyorbek degan ukamizni bemalol murojaat qilib turib Telegramdan заказ qilsanglar bo'ladi. Albatta takrorlab aytib qo'yaman, kommentda so'ramanglar, men buni bera olmayman. Egalari Ha, ular mandan so'rashni bo'ladilar, boshlabman, da sotib olasizlar, to'g'ri tushuninglar. Bu bolani ham mehnati ketgan. To'g'ri, mana bu yerda mashinalar to'lov bo'lmasligi mumkin, lekin sizlar sotib olaman, mana shunaqa kerak menga desanglar, sizlarga ipidan Yasab ignasigacha beradi. чётко qilib yasab beradilar. Shuning uchun murojaat Manga qilinglar. yoz- Xo'p, Manga yozib yozadi Telegramda. Bu sizga internet yo'q ekan, tashlab bera olasizmi deb. Nimadir deb. Endi yo'qligi tayin. Trayan tashib ber Abbos. Yoki O'tdan beraveraman-da. Hozir Hozir Elbekni berardim, men Diyor beraman-da. Baribir ikkalasi bitta yegani. Mana bu yerda nima yo'llar qoldi yana? Mana bu oddiy yo'l shekilli, a? Muzni yaxshi tekshirmadik lekin. Muzda tekshirib ko'ramizmi Sparkka? Spark ham Yaxshi, o'ziniki emas motori. Bu mashina o'rtoqlar Volkswagen modelkani ustiga yasalgan, ochuchasiga Yes, yetolmas golf, lekin. golf. Golf Da, rangi ham shunaqa Doniyorda shekilli, bor Doniyor mashina. Da, qanaqa? da, da. Qo'ng'iz. Muzda o'tadimi deyman, Spark qarang. rangi ham o'zi shunaqa. Yaxshi bezdik. Gulshitirdan olov chiqyapti. Voy, voy, voy. Yaxshi. Mana chiqqan Трехочковый, трехочковый, трехочковый. Yuruvdi. Nimani ustiga tushdi? Ot olganini qarang, ustiga ot olganini qarang. Ye, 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 yoqishini qarang. Bilmadim endi nimadir men Bu yerda qilish bu yerda mumkinmi qanaqa endi? qanaqa mashina paydo bo'lishi mumkin, Abbos? Yo, anaqa bo'ladi. Maymun bolasini shunaqa anaqa emizadi-yu, chimpanze maymun. Вообще. O, Nexia bir haydagim Ko'rmagan ekanman kelyapti endi. уже. Nexia bir haydagim kelyapti. Buni qayerdan Planet haydatamiz? Face'dagi mashinani? Discovery degan kanal bor. O'shanga bitta boqsangiz qarab. Buni Ha, adekvatniy yo'ldan boqish yurg'izamiz, kerak, ha, hurmat Man ko'raman saqlagan lekin. holatda. Maysadanmi yo qayerda yurg'izamiz buni? Ya maysa вообще ничего-ku. Asfalt undan qiyinroq maysadan ko'ra. Nima hop, qayerda yurg'izamiz hop? Yo'q, qanada? Mana bu oddiy yo'l shekilli. Mana bu nima ekan? Mana bu qora. Qorasi. Nima bu? Yuringchi. Drag Mana race, asfalt. drag race, drag race qiladigan asfalt emasmi? Qanaqa silliq Da, bo'ladi. da, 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 гоночный asfalt manimcha. Yoki oddiy Ha, asfalt-ku bu. Defaultda, defaultda. Narigicha beton Ha. yonidagi unda, yonidagi. Ha, Ha. beton. Shundan yurg'izaymi, qayerdan yurg'izay? Nexia'ga hurmat saqlagan holatda endi mana shu yerdan yurg'izamiz endi. Ne, Nexia bir yaxshi Oson. mashina lekin. Osonroq yo'l Da, beramiz da. bunga. Da. Da, смело yuryapti-da, mana sekin. Chiqarmikin? Ha, chiqishi aniq chiqadi. Ha. Qani qanaqa tushadi endi? Трехочковый urmaydi. Uy. Voy. Orqasi yomon to'kilib qoldi. Tegmaganda nar. Voy, Бля, qan i i yuryapti. Motorga hech nima qilmadi, chunki Ey, orqasi Damas to'kilib ballonni qoldi olib ketib qoldi sezdingizmi? Da, da. Mashina tagida Damas ballon turibdi. Buni sirg'aliga olib chiqib sotsa bo'ladimi buni? Qani bunday qilinchi ballonga. Ha, mana Ha, voy, rostdan, Balon. voy. Qaysi mashinani Damas balonni bilan. birlashtirib keldi bu? Damasga deyapmiz-ku. Damasga. Ha, e, balon o'ziga o'zi aylanyapti, gazovat qilmasam. Ha. Yaxshi, bizada endi qolgan avtomobillarimiz Cobaltni endi oxiriga olib qolamiz, ha, mayli. Ha? Yo, yuraveramizmi? Malibuga hurmat saqlaymiz, nima deysiz, Bekis aka? Ya Malibuda man uncha vau narsa kutmayman. Nima farqi Malibu o'sha o'sha. Malibu. Malibu. Malibuni yuraveramiz, ha, unda. ha? Da. Tezroq bo'lishi mumkin. Malibu sal endi Cobaltdan. Xo'p, buni endi mana bu rejimlarini o'chiramiz. Yo, E, toshni olib Cobaltimiz- chiqib chunki Malibu eng past anaqa mashina hisoblanadi. Yo, Cobaltni bitta narsani hisobga olgin. Cobalt lekin boshqa mashinani bazasida qilingan, motori kuchli. Mana bu lekin default bo'lishi mumkin. Abbos Malibu bilan Golf bosishsa kim yutadi? Грязь da yurg'izamizmi? Malibu menga to'g'risini aytaman, uncha yoqmaydi. Pulim ham yo'q olishga bitta balonni ham. Voy. Shu joyini Malibu aytish yana kerak. yoqmaydi. Da, da, da. Qayerda yurg'izay Bekis aka ayting buni. Tanlang yo'lni. Yo'q, qanada? Rahmat Bekis aka, ketdim. Man bas pallada ham yurib ko'ring, yurmadingiz, yo bir xilmi? Bir просто Mana shu yerda yurmadim lekin, yurdimmi bu mashina bilan? Bu yerda Yaxshi yurdingiz, ketyapti no, lekin. bu mashina mashinada yurmadingiz, katta mashinada yurdingiz. Ha. Yuryapti lekin. Ha, Yaxshi. bamper yotib ko'ryapsizmi? Voy, ma va qoldi-yo. Ya? Ya, qoldi. Yo, kimni o'tdi mana shu joyda? Endi Yaxshi bo'pti o'tdi. endi. Nima mashina o'tdi? Ha, yurmadingizmi bu Lekin yerdan? mashina нормальный. А так hozir boshqa mashinada yo'ldan yurg'izamiz buni. Motor ovoz chiqyapti-yu buni ham нормальный. Po'qillab. Так, qayerda yurg'izamiz адекватный roq yo'lda unaqada. Muzda yurg'izgim keldi buni, muzda. Давай. Albatta izohlarda yozib qoldiringlar, qaysi mashinani qaysi yo'lda ko'rish xohlardinglar. Imkon qadar harakat qilamiz. Man mahalla, man o'zim o'zimda Siz ko'rib videoz- kelardim mana shu Malibuni. Siz videongiz Tak, yaxshi tak, anaqa yig'dim bestiga o'tkazib olganimiz tog'dan. Voy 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 voy. Like, Uzoqroqdan kelishim kerak Ya, endi. anaqa оборот kamaydi, слишком Da, sal da, yaqindan da, boshlaydi. da. Sal uzoqroqdan kelish kerak ancha. Yo, laykka qiynalishyapti Abbos. Da. Layka Qiynalmanglar, qiynalmanglar, do'stlar, sizlar bosinglar. qiynalmanglar degan layka, sizlar bosinglar buni. Ha. Yo, o'sha bestiga ani nimaga o'sha bilasizmi sababi nega like bosmasligi, Tak, подписка tak. bosmasligi? Hop. Chunki televizordan ko'radi. Statistikani bitta ko'ring, 60%, 70% televizordan Do'stlar, o'ta akkaunt. Eshityapsizlarmi? Da. Ana ana shunaqa bo'lmalar Telefonni qo'limizga olamiz, YouTube'ga Ha. kiramiz. Yo, to'g'ri, telefoni ham yo'q. Manimcha bo'lmasa kerak. No. Uydagilar Ha. telefonini olamiz. Da. Ketdi Yo, o'rtoqlar. Smart TVda endi misol uchun Yo. men Smart TVni ishlatganman, akkauntga kirish qiyin lekin bittalab pultda yozib o'tirish qiyin. O'shaning uchun hech kim kirmay ham qo'ya qoladi Hop, akkauntiga. hop, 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 hop. Voy, bu Yaxshi, chiqdi, yaxshi. keyingisi o'tib ketadi. Ana, Upravlение uklon- yaxshi uklon bilan ishlayapsizmi? Sirpan ketmasak, ketadi mashina. Da. Gaz bosing, bosing. Bosib o'tiribman, qo'yib yubormayapman. Ketdi, o'tdi, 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 o'tdi. Бля. Bu yerda qoldiraymi, tushiraymi? Ha, bo'ldi. Voy, Tanasi nima tushadi hozir bu? Ha, bo'ldi, tugadi. Bilik. Yaxshi. Voy, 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 Yuz salto o'tdi. Voy, yuriydi lekin. Yuriydi lekin. Gap yo'q, yana bitta chiqib beradi. Yo'q, ahmoq Вообще tashlamaydi. gap yo'q. Ha, yo'q, tutabdi. Bizada Motorim endi ketdi. Cobalt. Cobalt qoldi. Cobalt qayerda yurg'izamiz Cobaltni? Nima deysizlar? Cobaltni Oy, endi yo'q. birinchi. Toshni yurg'izib ko'ring, tosh kelibdi, qani ko'raylikchi. Ha, qani Ha, boshqa toshdami? mashinaniki deyapsiz-u, kuchli motor deyapsiz, qani. Ya, tegi Motorga qaramasa Uy. kerak. Motorga qaramasa kerak bu yo'l. Qani ko'ramiz. Cobalt legendami? Nexia legendami? Man lekin. Anaqa tegi tegib qoldi просто. Ana tegi tegib qoldi, bor, tegim bilmadim, cho'ta toshni Ya, botda endi kamida Jeep Ya, 4X bo'ldi. to'rlar bilan yurmasa. Yo'q, hali bo'ldi emas, Begis aka. Mana orqadan повтор kelaylik unaqada. Давай. Ну, а так zarar yetmadi unaqa hali. O, poqillashini qarang mana. Po'qillashini endi aytmoqchi. Sog'inganlar bo'lsa mayli, mana sizlar uchun men yana realizmga olib turib. Mazada. Xo'p, endi buni так, arkadaga olamizda. Haydadik, go, ko'ramiz. Nima bo'ladi? Voy бля. Mayli. Yo, yo, yo. Bo'lmaydi bunaqa. Bu yo'lda bo'lmaydi bu. O'tda yurg'izgim kelyapti buni. Yurg'izing. Albatta variantlarni yozdirib qoldiringlar. Yo, voy, nima deb tashladim? Ya, Yozib qoldiringlar. Si, si, Qaysi si, si, mashinani? si, Ha. si, si. Qaysi Shun mashinani uchun qaysi shun yo'lda uchun. ko'rishni xohlardinglar? Man suvda ko'rishni xohlardim, lekin suvli yo'lda. Ne, suv Bo'ldi, yo'lni Abbos, mana keyin Abbos uchun keyingi video man sandan suvdan sen son. Qani, qani, Uch qani, ochko, qani. uch ochko, Qani. da, ровно. Besh voy. Zo'r tushuvdi-da. Endi to'g'ri hisobga olasizlar, o'rtoqlar, mashina to'liq yasalmagan, shuni hisobiga mana bunaqa joyida g'ijimlanib qoladi, nimadirlar ajralib ketmaydi. O'sha narsa, а так, bo'ldi menimcha mashinalarimiz. F7 ni bosamiz, uchish uchun F8 mi? Qaysi biri zo'r? F8. Kimga ovoz berasiz beshdagi? Endi mana voy, ha, J ni bosib qo'yamiz. Ha, hozir hamma mashinani Ovoz qo'yib, berasiz. hozir повтор biz hammasini yurg'izib ko'ramiz hozir. Albatta. Так, Cobalt. Cobalt endi to'g'ri g'ijimlanish darajasi, ya'ni fizika to'g'ri ishlamaganini hisobiga to'g'ri endi ja anaqa emas. Mana Captiva to'g'ri zarar olgan mashinalardan. Ну, yuryotgandi adashmasam bu mashina. Tracker Begis aka. Treska. Nima deysiz Trackerga? Bu ham Ya, ja yomon emas, bilmadim. endi bilmadim. Mana bu yerda nima bor? Nima Mana deyish bu yerda qiyin. turishini Ya, qarang buni endi Begis aka. bilmadim, lekin. Ikkalasi ham Endi lekin. anaqa bez komment qoldiramiz, kommentlarga yozib ketsanglar. Bilmadim, nima deb o'ylaysizlar bu mashina haqida? Spark tutab yotdimi gulchitri? Xo'p, yana nima mashinamiz qoldi bu yerda bizada? Так. Mana bu yerda yiqilganlar ham bor-da. Malibu. Malibu ko'rdinglar, bu ham yuryotgandi почти что, lekin motori ketib qoldi. Damas, вообще zo'r tushgan Da, lekin. birinchi kadr Yomon olishlarimiz, o'tirib ana. qoldi. Да, да, Da, да. yo'q. Так, yana mana bu yerda nima edi bu? Nima mashina edi bu? Ha, Onix, Onix. Oy, voy, Onix bilmadim Shunaqa endi. darajaga kelgan nimaligini bilmayman. Да, да. Mana bu yerda Nexia, legenda, legenda bilmadim endi. Ну, zo'r mashina, gap so'z Sovib bo'lishi qolmabdi mumkin lekin emas. bor. Qaysi biri Да. yaxshiroq? Eng yaxshi saqlangan mashina Tracker bo'lsa kerak, yuradigan ham. Mana mana shu ikkalasi. Да, да, shu ikkalasi ham uchdi ham, и нормально tushdi ham. Endi mana bu yerda bular endi bilmadim, bular yurolmaydi. Xo'p, hamma mashinani test qilib ko'rdik o'rtoqlar, lekin izohlarda yozib qoldiringlar, mana suv yo'l bor ekan, Abbos so'raganda o'rtoqlar, keyingisida albatta bo'ladi. Mana bu yerda qiziq narsalar juda ko'p o'rtoqlar. Mana yo'l umuman narsalar Вообще ko'p. ko'p. Imkon qadar layk bosilsa, layk bossanglar, izohlarda yozib qoldirsanglar, keyingisida albatta hammasini tekshirib ko'ramiz. Endi qilishimiz kerak bo'lgan ish, hozir Doniyor J ni bosamiz pauzanda, Shift R bosamanmi? Mhm, Shift R. Endi Birorta Sony mashinaga o'tingda, mashinadan tushib oling, bo'lmasa yurmaydi u mashina. Ha, Shift anaqa. Yo'q, mana yuryapti-yu Cobalt. Cobalt yuryapti W ni bosganimda. W ni bosganingiz yurdi. Ha, nima qilishim Yo'q. kerak? O'zingizga O'zingiz o'tib qoladi. alohida Anaqa qiling, mashinaga tushib oling o'tib, mashinadan, tushib birorta oling. mashinaga o'tingda. Ha. F ni Ha, bosib F ni tushib oling, bosib, ha? Ha, voy, Ha. voy. Nima bo'ldi? Bo'ldi, bo'ldi. Ha, bo'ldi, mashinaga o'tirmaganman. Так, endi qanaqa F7 ni uchib ko'raman-da, to'g'rimi? Mhm. F7 tappa bossangiz F8, aniq F8 kerak. uchib 8, ha, ko'rasiz, o'sha F8 alishtirib qo'yapman, ha. Xo'p, endi o'rtoqlar, e'tiboringlarga sun'iy idrok orqali mashinalarni yurgizamiz. Qani qanaqa o'zligi sun'iy idrok orqali yuriydi. Xo'p, qani ketdik. Nima Balchiqqa kirganda qilyapti уже bular? qotib qoladi, bu точно. Da omadi Bu endi olib qaysi yurib yo'lga ketyapti. tushib qolgani. Bularni omadi. Da da da. Voqillashlar Burilib ketgan. eshitilyapti. Chitada Oxirigacha bormaydi, Voy, oxirigacha Cobalt. bormaydi. Ha, chiqib bo'lmasligini bilib qaytib ketyaptimi? Yo'q, oxirigacha bormaydi просто. Ha, Nexia bilan Equinox o'p qoldi. Bu yerda nima bo'lyapti? Bo'ldi, bir Ya, ketaveradi, Captiva aylanib yuraveradi. yaxshi. Voy, bitta Captiva yuraveradi. Ha, bo'ldi, bular qotib ketdi. Onyx. Yuribdi Chiqolmayapti. lekin. Voy, Spark aylanyapti. Malibu qarang, Malibu ham ketyapti. Tracker ketdi manimcha bozor o'charga. Da, ketdi ular. E'tibor bermang ular. Uradi, uradi, qarang, uradi. Ay, o'tadi. Qani bir-birini itarib yur. Ya to'xtadi. Tarib. Ha, yurolmaydi, yurolmaydi. Voy. Nexia Damas, voy bular kiraga ketyaptimi? Bular poyga, poyga, amaki, гонка, гонка. Rostdan ham Qaraychi, o'zi ketishini. qaq ketyapti ular. 1018. O'zini yo'li bilan ketdi. Bular tushunmadim, bilmadim bular endi qaytib ketyapti o'rtoqlar. Bilsanglar albatta yozib qoldirasizlar. Albatta video sizlarga yoqdi Damas degan kiraga umiddaman. ketyapti, odam tashiydi. Narigi yoqdan bu yoqqacha. Bu nima anaqami? Nima edi? Дальний ga chiqyaptimi bu? Ular Vodiylar, дальний ga yuryapti, ko'ryapsizmi? Viloyatlarga qatnashga. Ana yerda Cobalt avariya bo'libdi, qarang, chapda. Voy, voy, voy. Voy, bile. Shuncha, amaki shuncha. Voy, buni urib urib qaytib ketdi Cobalt qarang. Da, da, da. Ishkalli qildi deb Vahshiy, qochdi. vahshiy Cobalt. Yo'q, shuncha territoriya bor edi, amaki Voy. ikkalasi bir-birini ko'rishib, i suvga ketdi. Voy, urmadi lekin gap Voy, yo'q, gap sevgani yo'q. qarang. Chap berganini gap yo'q. O'rtoqlar video yoqdi deb o'ylayman sizlarga. Albatta tepadagi bizani iltimoslarimiz qaysidir ma'noda bajarsanglar, albatta keyingisi bundan ham qiziqroq bo'ladi degan umidda sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan men amaki, Amina amaki va o'z YouTube family a'zolari Begis akam Doniyor Oh, Abbos yes. bo'lishdi. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Xayr. Oh yes.